6 sotik, 5-6 xona joylari bor, 35 ming dollarga olgan bo'larmi deylar. Behijolat kelib, maza qilib, 35 ming dollar kami ham bor. 6 sotik, 5-6 xonasi bor. Qayerdan topasizlar? Faqatgina operator Bekaning kanalidan topasizlar. Aka, tura olmang, yuring men bilan. Keling, akajon. Kelinglar, do'stlarim. Bismillah. Do'stlar, sizlar hali kelib yashasin, qiylanmasin deb turib, ikkita xonamizni, uchta xonamiz ekan. Tangilardan remontdan qilib qo'yganmiz, yashaverasizlar. Men bu yerimiz chiroylikkina ayvonchamiz bo'ladi. Mana bu birinchi xonamiz. Buni ozgina podvali ham bor ekan mana. Yangi, ha, nima deb qo'yadi, qurilgan uylar. Mana bu ikkinchi xonamiz. Aka, keling. Mana shu yerdan bitta olib berib qo'ying manzarani. Mana bu mahallamiz. Bu yog'imizdan qo'ni qo'shni, suv, свет larimiz bor. Do'stlarim, xavotir olmanglar. Mana. Va mana bu yana bitta xonamiz. Ya'ni suvoqlari bo'lgan ekan. Juda ham chiroyli bo'lib mana romlari tushgan ekan. Do'stlarim, shunday olasizlar. Do'stlar, зато arzon, qaranglar. Ha. Shunday aboy paboy qilib, maza qilib o'zingni boshpaning. Bir xona bo'lsa ham uyim bo'lsin deysizlar-u. Do'stlarim, quruq yerda, do'stlarim, quruq yerda ham pul emasda bu. 35 ming dollar, u kami ham bor deyapti. Bilmayman men. Yuring, aka. Keling. Mana. Hozircha molxonada bir narsalar bor ekan. Bekitib qo'yishdi. Bu yerda ham bitta chiroylikkina xonamiz bor va mana bu ham bekik ekan. Bu yer ham uzungina zalchamiz ekan. Bu ham suvoqlari putgan, tayyor, yashasanglar bo'ladigan joy va mana ikkita rom tushgan. Do'stlarim, bu yerdan bunday qaraydigan bo'lsanglar, sani kelsanglar, egalari sizlarga qoziqlarini ko'rsatib qo'yadi, chiroyli qilib saninglarni chiqarib, ограждение ni o'rab turib, ana do'stlarim, maza qilib yashayverasizlar, qadrdonlar. Mana bu yerimizda mahallamiz, уже qo'ni qo'shnilar xudo xohlasa ko'chib kelishyapti, стройка larni boshlashgan. Mana bu mahallamiz ekan mana. Mana shu mahalladan to'g'ri chiqasizlar. Mana, qadrdonlarim, shu o'rtada sizlarga men adresini aytib qo'yay. Maza qilinglar, bir maza qilinglar. Qirg'iziston O'sh shahri, bunaqa arzon yerlar Unadirda bo'ladi. Bunaqa arzon yerlar faqatgina Unadirda bo'ladi. Nimaga? Sizlarni o'ylagan holatda. Ha, sizlar uchun uylar ololmayotgan do'stlarim uchun, do'stlar, mana shu joyimiz 6 sotik. Pochtaga chiqasizlar. Pochtaga, do'stlarim. Faysal masjid keladi. O'ng qo'limiz. Shu Faysal masjiddan o'tib turib kirsanglar ham bo'laveradi. Kirib oldidan. Mana shu mahallaga chiqasizlar. Yoki pochtaga до konца borib turib, Achchi degan joy bor. Shu Achchi tomonga burilib turib kelsanglar ham bo'laveradi. Qabristonga yetmaysizlar, do'stlarim. Agar Achchi tomondan keladigan bo'lsanglar, qabristonga yetmasdan shuni keldinglar, уже oldinglarda qabriston ko'rinadida, sizlar shu qabristonga yetmasdan chap qo'lga kirganlarda ushbu mahallamiz bo'lyapti. Bunaqasi кирпичный tomondan, Faysal masjid tomonidan tushinglar ham bo'laveradi bu yerlarga, do'stlar. Puli 35 ming dollar kami bor. Endi telefon raqamlarimizni yozinglar, do'stlarim. 0550 bilan 86 89 10. Qaytaraman, 0550 bilan 86 89 10. Qishloqda katta bo'lgan bolalarga tegishli. Ay, haqan. Bu ovoz eshitiladi. Oh, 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 ana. Ana mikrofonga qo'y. Voy, mashalloh, do'stlar. Yoshligini sog'inganlar bormi, mo? Atini bilasizlarmi? Shu narsani atini bilganlar kommentga yozib ketinglar. Mana. Oxiri zerikib ketganimizda mana qilib olardik. Mana. Nerv kelyapti.